Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Ushbu video roligimiz orqali bugungacha turmushga chiqmagan o'zbek san'ati vakillari bilan tanishasiz. Aktrisa Zarina Yo'ldoshova hozir 23 yoshda. Aktrisa Rayhon Asadova hozir 24 yoshda. Aktrisa Durdona Qurbonova hozir 25 yoshda. Aktrisa Xonzoda Do'stova hozir 25 yoshda. Xonanda Jasmin Madina Fayzullayeva hozir 26 yoshda. Xonanda Afruza Dilafruz Rustamova hozir 26 yoshda. Aktrisa Mahsunabonu Ahmedova hozir 28 yoshda. Aktrisa Luiza Rasulova hozir 28 yoshda. Xonanda Shahlo Ahmedova hozir 29 yoshda. Xonanda Dilnoza Ne'matullayeva hozir 30 yoshda. Aktrisa Jayrona Hasanova hozir 32 yoshda. Aktrisa Barchinoy G'ofurova hozir 33 yoshda. Aktrisa Firuza Normatova hozir 34 yoshda. Qiziqchi va aktrisa Mahfuza Sherboyeva hozir 36 yoshda. Aktrisa Sug'diyona Azimova hozir 36 yoshda. Aktrisa Anjelika Esimbetova hozir 37 yoshda. Aktrisa va teleboshlovchi Sitora Farmonova hozir 39 yoshda. Telejurnalist va xonanda Iroda Nosirova hozir 41 yoshda. Aktrisa Dilafruz Mameshova hozir 41 yoshda. Xonanda Manzura Yo'ldoshova hozir 45 yoshda. Xonanda Ozoda Nursaidova hozir 48 yoshda.